Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga quyidagi maqolani havola etmoqchiman. Buni o'qib qoldim va sizlarga ham yetkazish vazifam deb hisobladim. Maqola shunday boshlanadi. Erkakning haqiqiy erkak qiladigan nima? Belining quvvati albatta. Qaysi ma'noda ekanini tushungandirsiz menimcha. Ba'zilar reklamaga ishonib, ehtirosni kuchaytiradigan afrodiazik oziq-ovqatlarni iste'mol qilishdan ham qochishmaydi. Bunday mahsulotlarga achchiq garimdori, zanjabil kabilar kiradi. Aytishlaricha, yotishdan avval afrodiziaklar iste'mol qilinsa, koni foyda emish. Ammo haqiqatan ham shundaymi? Afrodiziak so'zining Afrikaga hech qanday aloqasi yo'q. Ba'zi manbalarga qaraganda, bu so'z negizida qadim grek xudolaridan biri, sevgi va go'zallik ma'budasi Afroditaning ismi yotarkan. Jinsiy faollik va ehtirosni kuchaytiradigan mahsulotlarni unga bog'langanini bejiz emas-ku. Afsuski, naf berishini eshitib qolgan ba'zi odamlar ularni katta miqdorda iste'mol qila boshlashibdi. Bu esa ular organizmiga foyda keltirish o'rniga aksincha ta'sir qilishi ham ehtimoldan xoli emas ekan, deyishmoqda Cambridge olimlari. Shifokorlar bu o'rinda tanish maqolani eslatishadi. Bir qoshig'i darmon bo'lsa, bir piyolasi zahardir. Biroq ularning zarari nimada? Afrodiziaklar tarkibida katta miqdorda tadalafin va sildenafil aniqlangan. Bu moddalar qon tomir va asab tizimlariga salbiy ta'sir ko'rsatishi isbotlangan. Achchiq garimdori yoki zanjabil kabilar insult, ko'rish va eshitish qobiliyatining susayishi va eng muhimi impotensiyaga olib kelishi mumkin ekan. Zero ajdodlarimiz har narsada me'yorni bilmoq darkor deb bejizga aytishmagan, deb tugatilgan maqola. Demakki, barcha ne'matni iste'mol qilishda me'yorga e'tibor bering, qadrli qadrdonimiz. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron o'z kanaliga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.